Assalomu alaykum, hayit ayyomingiz muborak bo'lsin. Hadid Beton jamoasi barchani hayit ayyomi bilan chin yurakdan muborakbod etadi. Doim yurtimiz tinch, osmonimiz mana shunday musaffo bo'lsin va yurtimiz bunyodkorligiga oz bo'lsa-da Hadid Beton jamoasi qurilish borasida hissa qo'shayotganidan juda ham xursandmiz. Har birimizni xonadonimizda chiroyli to'ylar, tomoshalar bo'lsin va chiroyli, fayzli xonadonlarni qurayotganingizda albatta Hadid Beton xizmatda bo'lsin. Yana bir bor bayram muborak. Suyuq beton kerak bo'lsa, bemalol mana shu raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Hadid Beton: sifat doim foydadan ustun.